Boshladik-u boshladik, o'rtaga gilam tashladik. Sal egiling, kelin poshsha, biz salomni boshladik. Tasbehlari qo'llarida, makatilloni yo'llarida. Tasbehlari qo'llarida, makatilloni yo'llarida. Salom, salom, kelin, salom. Osiyoxon bu jonimiz sho'ttamilar? Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Hakimaxon bu jonimiz sho'tta bo'lsangiz, sizni ham taklif qilamiz. O'zim o'rgili sizdan. Ro'mollari boshlarida, parvonamiz qoshlarida, oq ro'mollari boshlarida. Negadir qarsanglar eshitilmayapti. Parvonamiz qoshlarida. Salom, salom, yana salom. Brilliant taqqan kelin poshshamizga yoqqan bu jonimizga chiroyli salomlar. O'zim o'rgili sizdan. Allohim umringizga, rizqingizga baraka bersin, judayam chiroyli. Salom, salom, yana salom. Bu jonlarga ko'p salom. Salom, salom. Ilohim baxtli bo'lsinlar, xizmatinglarda bo'lsinlar, ko'zlaringlarni quvnatib yursinlar. Hop, endi Nafisaxon ammajonimiz, Mahmudaxon ammajonimiz, Nafisaxon, Adisaxon, Oripaxon ammajonimiz, Malikaxon ammajonlar, xullas, o'sha ammalarimiz qatoringlardan xato o'tmasin. Saidaxon opoqimiz, bitta bitta kelamiz faqat. Ammajonlari, ammajonlari, mehribonlari, mehribonlari. Salom, salom, yana salom. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Maketilloni yo'llarida. Ha, ana luminari idishlari, mashalloh. Biladilar bu jonlarimiz nima sovg'a qilishni. Maketilloni yo'llarida, joy namozlari qo'llarida. Katta ammalarimiz, birinchi katta ammalarimiz, kelinglar, kelinglar. Katta ammalarimiz, sovg'a salomlarni olib ketish esdan chiqmasin. Bu yog'iga, ammajonlar, sovuq kunlar yaqinlashyapti, ko'rpalarni yopinib yopinib issiqqina bo'lamiz. Sizga salom, yor, yor. Katta ammalarimiz, qatoringlardan xato o'tmasin. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Bag'ri to'la nevara, shular bilan ovora. Bag'ri to'la nevara, ana shular bilan ovora. Qabul qiling, ammajonlar. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Troslari yarashgan, jigarlari talashgan. Qabul qiling, boyvucha ammalarimiz, umringiz ziyoda bo'lsin. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Shu ammajonimiz qoldilar bitta sovg'a olmagan. Kela qolinglar. Salom, salom, yana salom. Ammajonlarga ko'p salom. O'zim o'rgili sizlardan. Hop, keyingilari xolajonlar: Mashkuraxon, Aziza xola, Nargiza xola, Diloram xola. To'rtta xolalarimiz shu yerdamisizlar? To'yni daragini eshitib, qo'l oyog'i chaqqon bo'lganlarimiz, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Abayalar yarashgan, kelinlari talashgan, kiyimlari yarashgan, jigarlari talashgan. Xolajonlarga ko'p salom. Xolajonisi, xolajonisi, bor tovog'im, kel tovog'im deyishgan. Sizga salom, yor, yor. Mahmuda xolajonimizni, Muniraxon xolajonimizni sovg'alari bu yoqda ekan. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Mashalloh, muborak bo'lsin, muborak bo'lsin, kelin poshsha. Munchayam baxtlisiz, ammajonlarga boysiz, xolajonlarga boysiz. Qatoridan xato o'tmasin. Hop, keyingilari. Hop. Xolajonlar, sovg'alarni oldinglarmi? Hech kim xafa bo'lib qolmasin. Yana bitta sovg'a beramiz xolajonimizga. Sizga salom, yor, yor. Navbatdagi. Hurmatli insonlarimiz, mehmonlarimiz, Dilfuzaxon xudo xolamiz.